Yoshlikni eslatadigan multfilmlar ko'p. Bu videoda esa yoshlikdagi multfilmlar haqida gaplashamiz. Hammaga salom, Best Kinolar kanali yana sizlar bilan. Videoni cho'zib o'tirmayman, biz boshladik. Topimizning 5-o'rnida Gami ayiqchalari multseriali. Bu multserial dastlab Bolajon telekanalida namoyish etilgan. Multserialda esa ko'plab personajlar bor. Sehrgar, o'g'ri, qallob, kuchli, chiroyli, xavfli. Bu degani bu multserial ko'rishga arziydi va sizni aslo zeriktirmaydi. Hozirgi kunga kelib bu multserialni hech qaysi o'zbek telekanallari namoyish etmay qo'ydi. Ko'plab tomoshabinlar bu multserialni YouTube'dan yoki Google'dan izlashadi. Men esa barcha videodagi multfilmlarni qayerdan topishni videoni oxirida aytaman. Shunday ekan, videoni oxirigacha ko'ring. Grammy, Dami, Nabi. Topimizning 4-o'rnini esa Trollar mamlakati multseriali egalladi. Qo'noq va Do'mboqning o'rmon ichidagi sarguzashtlari ular hazil qilishni yoqtirishadi va o'zidan katta bo'lgan o'rmon trollari bilan yashaydilar. Qo'noq va Do'mboqning asosiy qiladigan ishi faqat hazil va trollarni masxara qilish. Har bir qismda yangi sarguzashtlar va yangi personajlar chiqib boraveradi. Shunday ekan, bu multfilmni ham, ya'ni multserialni ham ko'rishni tavsiya qilaman. Bu multfilmning namoyishi ham adashmasam Bolajon telekanalida 2015-yilda to'xtatib qo'yilgandi. Shunday bo'lsa ham bu multfilm ko'rishga arziydi va judayam ajoyib. Bo'ritus bo'lgan va u Do'mboqni tishlab olgan. Endi Do'mboq ham Bo'ritus trollga aylangan. Faraz qilinga, birinchi troll Bo'ritus. Topimizning 3-o'rnida esa Smurflar multseriali. Bu multserial haqida ortiqcha ta'rif berishni hojati yo'q. Bu shunchaki shedevr, judayam zo'r multfilm. Bundan hech narsa izlamaysiz. Bu multfilmni shunchaki ko'rish kerak. Har tongda soat 7:00 da Smurflar Bolajon telekanalida namoyish etilardi. Har safar ushbu multfilmni ko'rganingizda nima esingizga tushadi? Javobingizni kommentariyada yozib qoldiring. Har bir izohni o'qib chiqaman. Qirol Smurf kim? Men qirolman. Mana birinchi e'loning. Lekin men karnaychiman-ku. Topimizning 2-o'rnida Qunduz amakining qissalari multseriali. Multserialga ortiqcha ta'rif berishni hojati yo'q. Bu multserial Bolajon telekanali uchun eng zo'r, ya'ni shu kanalni topga olib chiqqan multfilm. Axir dublyaj aktyorlaridan Qunduz amakiga O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov ovoz bergan. Ovozini eshitishingiz mumkin. Elimiz suygan eng originalini ko'rsataman. 3 cho'chqacha bo'lgan ekan. Ana shu 3 cho'chqachani bittasi originali mana oldimda o'tiribdi. Rahmat ustoz, umringiz uzoq bo'lsin. Qunduz amakining qissalari filmini namoyish etadi. Shubhasiz, yana bir bor sizni shu multfilmlarni ko'rishga undagan bo'lsam, like bosib qo'ying. Yo'l ko'rsatkichlarini qo'yib bo'ptilar. Yuringlar, men birinchisini ko'ryapman. Sekinroq, shoshmasdan yuringlar. Va nihoyat eng zo'r multseriallardan biri, topimizning 1-o'rni Qutqaruvchilar yoxud Chip va Dale multseriali. Shu multserial siz uchun 1-o'ringa arziydimi? Bu multfilmda qutqaruvchilar boshlardan har xil sarguzashtlarni boshdan kechiradi. Ko'pchilik bilmasa kerak, Chip va Dale multserialni ham kinosi chiqdi, ammo bu kino tomoshabinlarga uncha ham manzur bo'lmadi, lekin film bir marta ko'rishga arziydi. Shunday ekan, ko'rishni sizlarga tavsiya qilaman. 50 yildan beri bu qadar jangi hech ham qoldirilmagan edi. Menimcha El Eminobio Rocky'dan ustun chiqdi. Shu multfilmlarning barchasini esa Multik.uz HD Telegram kanalidan topishingiz mumkin. Agar kanal sizga manzur kelsa, obuna ham bo'lib qo'yishni unutmang. Kanal silkasi esa mana shu ekraningizda. Videomiz shulardan iborat edi. Agar videomiz sizga yoqqan bo'lsa, videomiz sizga manzur kelgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lib, shu videoga like bosishni unutmang. Keyingi videomizda ko'rishguncha